Aka uka xantingtinglar sirki. Xonimlar va janoblar. San Jose, Kaliforniya, 1962-yil. Madam va Missiye, barcha yoshdagi bolajonlar. Aka uka xantingtinglar sizlarga ushbu har qanday koinotdagidan eng buyuk tomoshada xush kelibsiz, deydi. Xush kelibsiz, Garatsio P. Huntington. Sizlarga o'z namoyishlarini olib keldi bolajonlar. Bu ajoyib kechada meni tomosha qilgani kelgan ekansiz, xush kelibsizlar deyman. Xush kelibsiz. Sizlarni parvozlar kutmoqda. Bir marta yashaymiz. Voy turmagim. Sakrashlar, mototsikl yuruvchilari, xush kelibsiz. Bu yerda zerikish uchun o'rin yo'q. Men sizlar uchun yulduz kabi porlayman. Dastxat, mening muxlislarim. Nima ham qila olardim, bahri oling. Xush kelibsiz. Sizlarni qarshi olishdan xursandman. Bugun sizlarni hayratda qoldiradigan narsam bor. Xush kelibsiz. Har bir ibora bilan siz bilan uchrashuvimdan mamnunligimni yashirish tobora qiyinlashmoqda. Tomoshamizdagi janglolar bizning masxarabozimiz va akrobatlar na Xitoyning o'zidan. Xudo haqqi barchangiz. Xush kelibsizlar. Yuqorida dor tomoshalari shay turibdi. Xo'sh, hayratli nigohlar kimga qadalgan? Men bo'shashmasligim kerak. Butun iste'dodimni yuksaltirish istagiga berilmasligim kerak. Ha-ha-ha. Ammo jim turmaslik kerak bo'lgan narsani qanday tan olmaslik kerak? Ya'ni meni daholigim, meni buyukligim, meni yulduz va olmosligimni. Va nihoyat mana men kuylayapman. Xush kelibsizlar. Siz uchun bo'lgan mo'jizalar shved dasturxoniga taklifni qabul qiling. Vaqtingizni cho'g' o'tkazishingiz uchun bugun sizga omad kulib boqmoqda. Albatta mendan boshqa birov bilan emas. Buni unutmang, do'stlarim. Xush kelibsiz. Netflix taqdim etadi. Qoyil Garatsio P. Huntington. Mashhur Aka-uka Huntingtonlar sirkining yarmidan biri. Qanday yarmi ekanini o'zingiz hal qiling. Bu esa men haliga yaxshim tayyor. Zo'r bermasang bo'lardi Chesterfield. Mayday Movie Production. Ha, nima? U tekin. Ularning hayqirishlarini eshityapsan, uka. Men xuddi zapashniklar deb boy bo'laman. Ha, albatta, yoqim toyrog'i bo'lib. Senga ham biror narsa tegadi. Biroz kamroq qismidan. Tushunarlimi? Kamroqdan. Bilasan-ku, pullar meni qiziqtirmaydi, Garatso. Men shu shunchaki odamlarga quvonch tortiq qilishni istayman. Ha, sendagi bu xislatni qadrlayman. Va hammaga sevimli Buffalo Bob Huntington. Sirkimizning qalbi va yuragi. Voy, aynanib keti, qizg'in suhbat ketyapti shekilli. Salom, Esmeralda. Ishlaringiz qalay? Oshig'i olchinikidek yaxshi. Sizlarda esa undan ham yaxshi bo'ladi, shunqorlarim. Agar sirkingizni qutsiga ajoyib olmasni qo'shib qo'ysangiz, xullas, oddiy qilib aytganda, meni jigarimga ishkiyoq bo'lganda biz uni olardik. Yo'q, bizga yana bitta tekin tomoq kerak emas. Siz ishga olindingiz. Men bilan muammolaringiz bo'lmaydi. Bunga va'da beraman. 5-chi avlod sohib jamoli xuddi o'zimga tortgan. Aytishadi, olmani tagiga olma tushadi deb. Bilaman, olma tushadi. Xonim, bu olmacha olmadan raketa tezligida uchgan qo'rqadi. Men bilan hazillashyapsan. Yo'q, Huntingtonlar sirki namoyish etadi. Talia va Garatso. O'zingiz ham bilasiz-ku, yaxshi davrlar haqida nima deyishadi. Ular abadiy davom etmaydi. And the future was the last thing on our mind. What a time. Franklin, Tennessee, 1964-yil. Here we are, getting older, wondering what we'll be.
opportunity. Gorasi, o'tir bo'lmasa yiqilib tushasan. Tali ikkimizda ajoyib yangiligimiz bor. Biz u bilan ajrashdinglarmi? Turmush qurishga qaror qildik. Nima? Voy, aylanib ketay, shunqorim. Yo, bilasanmi, men shundoq ham uzoq chidadim, uka. Bu qiz ilonning o'zginasi aytib qo'ydi. Yaxshi, menimcha sen nosog'lom fikrlayapsan. Yo'q, menga hammasi oynadek ravshan. Robert va men bunga ko'z yumib ketmayman. Ha, Garatso. Bu hazilmi? Yo'q, uka, hazil emas. Ammo men Talian sevaman. Hal qil, yoki u, yoki men. Tanla, uka. Ha, bu yerda qanday tanlaysan? Nima qilish kerak? Bosh qotirmani qarang. Bir marta yaşaymız. Yiyisiler mi? Uglevodlarni kamroq yesang bo'lardi, Chesterfield. Bo'lmasa yaqinda kiyimlaring choklardan otilib ketadi. Yo'q. Qorin pufaklarim bilan men vaznimga bir gram ham qo'shmay fil ham yutib yuborishim mumkin. Bir marta yashaymiz. Kechirasan, oshna. Ha, sovg'asiz lo'li xuddi hayvonot bog'iz istirga o'xshaydi. Oqilona yashirilgan sovg'a. Ha, u qayerdadir, shu yerda qani ekan. Ha, yo, o'sha, ha. Ha, voy, hozir mana, ha. Mana. Qanday sovg'a? Nima bo'lsa? O'zgacha sovg'a, o'ziga xos sehrli narsa. G'aroyib sirk. Keksa lo'li hazillashmaganda qutida chindanam o'ziga xos sehrli narsa bor edi. 30 yil bu Flibopning g'aroyib va ajoyib jonivorlar sirki koinotdagi eng yaxshi tomosha bo'lib qoldi. Uning asosiy muxlisi esa mana shu tirranchi edi. Bobning jiyani Owen. Uni birinchi qatorda katta bo'lgan desa ham bo'ladi. Va faqatgina u emas. Qoyil, birinchi qator. Rahmat, dada. Kichkintoyimiz uchun faqat eng yaxshisi. Ana, baribir shunday bo'ldi. Men oyoqlarimni ko'rmayapman. Kechir, xotin jon. Qo'rqamanki biz boshqa. Shashmashi, bu boshqa gap. U bilan biror narsa haqida gaplash. Salom, men. Men Zoyman. Men Ovman. Ularni taltaytirishlik keragi yo'q. Bu hech narsa emas, masxaraboz ahmoqliklari. Keyinroq ma'lum bo'ldiki, o'z sevgisini sirkda topish faqat Bob va Taliyaga yozilmagan ekan. Zoy, men seni sevaman. Menga tegasanmi? Oy. Rozi bo'lsang kelib qo'y.
Yok. Keçirasız. Kulak sal Huntington. Men tanışkan kuningizden karşı bolgen man. Zoycuda obro etibarı aileden. Seni seyigitçe nasıl nesabı yok. Ay parmaktan tak. Bu yerden... Chesterfield'ning himoyasi uchun u axir masxarabozku. Qizim hayotini allaqanday masxarabozlikka ketkazishini istamayman. U idrokli qiz va bir kuni meni kompaniyamga rahbarlik qiladi. Aytgancha, sen ham menga ishga joylashishni istamaysanmi? Ha-ya, itlar pechenyes fabrikasigami? Yo, bu hazil emasmidi? Hazil emas. Hey! Haligi, ey, bizni tabrikla. Men sirkdan ketyapman. Otangni fabrikasiga, uning itlar pechenyasi fabrikasiga. Nima? Nima uchun? Otamga quloq solma. Axir sen bu sirkni juda yaxshi ko'rasan. Hammasi yaxshi bo'ladi, ko'rasan. Bu hayotimdagi eng yaxshi qaror, ishon. Bu uning hayotidagi eng yomon qaror bo'lib chiqdi. Woodley itlar tavomi. Yetti yildan so'ng. Azizim, men rahbariyatda kengashim bor. Makenzini bog'chadan ololmaysanmi? Albatta olaman, azizim. Sen eng yosh otasan. Bingley! Tayyor! Rostdanmi? Undan men axiri uni yo'naltirdim. Chindanmi? Ha, ishonchim komil. Azizim, agar ishimiz o'xshasa, otang mendan nafratlanishni bas qiladi va yoqtirishni boshlaydi. Sen uni kuyovisan, u seni yaxshi ko'radi. Shunchalik kuchli yaxshi ko'rganida itlar pechenyasini yediradi. Sen ularga yoqasan. Itlar pechenyasi bilan. İtlar pechenyasi bilan. Shunchaki o'ylab ko'r. İtlar pechenyasini yeyish mening ishim. Lekin bu mening bo'lajak chiptam bo'ladi. Sen bizni chiptamiz demoqchi edi. Biz chiptamiz, ha? Bu nima? Ajoyib narsa, qara. Eri ajoyib. G'oyani o'ylab topdi. Ko'ryapsanmi? İtlar odamlarni ovqatini yoqtirishadi. Siloq turgan burgerlar. Siloq turgan burgerlar. Biz odamlarni ovqati tami bilan pechenye tayyorlaymiz. Chipslar. Pizza. Suli yormali pechenye. Pizza. Dunyodagi har qanday taom. Margarita. Buni o'zingiz bajardingizmi? Ha! Garchi ko'p qismini Bingley bajargan bo'lsa-da, u daho. Men shunchaki margarita pizzasini yoqtiraman. Qo'yil. Ta'riflashga tilim ojiz. Bundan naf chiqishi mumkin. Ish berdi? Ish bermasligi mumkin emas. Bu sharafga molik bo'lasanmi? Ha. Bajonidal. Xo'sh, mazalimi? Nima? Mazalimi? Men xuddi vokzalda shaurma yegandek bo'ldim. Nima? Shaurma? Axir bu kekstami edi. Sasigan. Nima? Bo'lishi mumkinmi? Mumkinmi? Sening yuzing. Shoshmang. Yuzingga nimadir bo'lyapti. Shoshmang. Kichkina krasovkadan keyin ketdi. Mana bu raqamlardek. Men endi so'biman. Biroq nima qilib Bingley? Anam nima bo'lganini tushunmayapman. Oxiri endi yengil tortdi. Lekin endi bu yerda nafas olish qiyinroq. Dahshatli hid. Bizni behuzur ritsirimiz shu yerda ekanda. Biroq senga nima kerak? Meni otang jo'natdi. Majlisga kechikdim. Biroq bilaman. 2 daqiqadan keyin borishimizni aytib qo'y. Kelishdikmi? Nima men yugurdak yigitmidim? Ha de. Like some super handsome errand boy with shiny hair and big biceps, perfect lips and dreamy eyes. Toqtang, kecha men hammasini boshqacha qo'ygandim. Yigitmisan, yigit. Endi yaxshi. Mushaklarga baho bering. Mana buni kuch desa bo'ladi. Mana buni kuch desa bo'ladi. Mendan ko'proq qo'llashlariga qanday ishonish mumkin?
Zoy, majlisimiz bor-ku. Sen nimayni unutding? Bu ular deyarli idrokli. Bu qanday joy? Dada, Owen va Binkley siz uchun g'aroyib bir narsani ishlab chiqarishibdi. Va bu surpriz. O'zing yaxshi bilasan-ku, men uchun eng yaxshi surpriz surprizlarning bo'lmasi. Shunday, u surprizlarni yoqtirmaydi. Binkley buni aytishiga kamtarlik yo'l qo'ymaydi, lekin u haqiqiy daho emas. Bu bizni savdo sotig'imizni qanday oshiradi? Shunchaki uni eshitib ko'ring. Osha, gapir. Gapir. Gapir sen-chi. Mayli, bilasizmi? O'yinim yasiga g'oya keldi va men odamlarni taomini mazasi keladigan itlar pechenyesini ishlab chiqarishni mashinasini qurdim. Hamma itlar uni yoqtirishadi. Mayli, Binkley. Bu odamlar taomini mazasi bo'lgani uchunmi yoki mazali bo'lgani uchunmi? Balki ular shunchaki bizning likopchamizdagi qanday narsani yoqtirar. Chunki it likopchadan taom yeganda uni odatda boshini silab qo'yishadi u esa. Ammo men o'ylamadim, chunki taomingizni o'zi hammadan tushundim. Birorta ham so'zini. Shunchaki dastakni bosish kerak. To'xtang, bu qanday shoqil? Nimadir joyda emas. Nima? To'lasanmi? Men harakat qilyapman, urinyapman. Ehtiyot bo'l. O'chir, o'chir, bitta, o'chir. O'chir olmayapman. O'chir. O'chir, o'chir, o'chir. O'chir sen-chi. Voy! Janob Woodley, menga juda ahmoq bo'lib yashash qiyinmi? Sen bizga ahmoq ekanligini aytishga qaror qilgansan. Axir sendek ahmoq boshqa nimayam deya olardi. Kollejda esa sport bo'yicha meni talay sovrinlarim bor edi. Men yulduz edim. Nima bo'lganda ham bilaman o'sha yerda. Hatto bu yerda hamma narsani ag'dar to'ntar qilsam ham topaman. U qani, qani, qani. Bu nimas? Bu nimas? U menga tegishli, u qiz ham. Ularning hammasi menga tegishli, menga. Voy. Xo'sh. Chiqindi ekan. Voy, hoy, sen yoqimtoy kuchukchasan. Yaxshi kuchuk. Kim yaxshi kuchuk? Voy, yomon kuchuk. Bajahil kuchuk. Qara, oyoqda tur. Oyoqda. Mana, oyoq. Faqat orqamdan emas. Kemiruvchiga aylanma. Yo'q. Polat bulochkalari ular chegirma bilan sotilardi. Qoch, yo'qol, yo'qol dedim. Mendan nari ketinglar. Voy, mana. Voy, dot. Yo'q, yo'qol, yo'qol, yo'qol dedim. Menga tegmanglar. Menga shunday tuyulyaptimi yo qayerdadir kavob pishirishyaptimi? Armani, Armani. Hayda, tezroq, imillama, tezroq hayda. Маймунча, маймунча, маймунча. Маккензи, Маккензи, хош бурас экра. Маймунча, маймунча. Яна қачон қилишин керак. Қани хонанга бор. Ҳамма ёғим хамир, балки бирор нарса еб олармиз? Нима, сенда бундай кундан кейин бирор нима тайёрлаш истаги бўлдими? Мана. Аммо мен бирор нима пиширишим мумкин. Хамир фақат қулоғим демас экан. Даро чайни бор. Hamma yog'im xamir. Xo'sh, nima bo'pti? Ha, qo'lga tushdingmi, maymuncha? Maymuncha! Maymuncha! Alo? Ha? Nima? Qanday qilib? Yaxshi, yaxshi, rahmat. Kelamiz. Albatta. Nima gap? Sirkimizda yong'in bo'pti. U yerda Bob amakim va Talia xola bo'lgan. Ular xalok bo'lishibdi.
Bugün biz dostlarımız Bob va Taliyani xotirlash uchun yig'ildik. Buffalo Bob Huntington yetuk inson va buyuk sirkchi bo'lganida, u odamlarga tabassumlashni yoqtirardi. U butun FBni bir ko'rishda o'qib chiqardi. A, B va Melissa atiga o'tishdasini o'zlari. U meni juda yaxshi mashhur sifatida qabul qilgan. Men hozir barcha bilganlarimni undan o'rganganman. Telefonni o'chirib qo'y. Shuningdek, bana va mana bu jangari suv atkich deb ataladi. Tetiklashtiruvchi suv sepkich bilan adashtirmanglar. Tetiklasha olinglar. Bu nimasi? Senyor Namishdan. Klassika, ammo kulguli. Hammalar hazillarni chetga surib turamiz. Bob amaka va Taliya xolaning yuragida doim yaxshilik va muhabbat yashagan. Ular oila uchun hech narsani ayamasdi. Baratkin, seni soqolli ayol tomoshalaring tugagandan keyin maxsus operatsiya uchun senga kim pul berganida? Bob va Taliya. Aynan, o'q odam. Insonning skeletida 206 suyak bor. Demak, Bob va Taliya seni kamida 206 marta kasalxonaga olib borishgan. Ularning mehribonligi va saxiyligi haqida aytadigan gaping bo'lsa kerak, a? Ko'ryapsizmi, biz hammamiz Bob va Taliya uchun oila bo'lganmiz. Axir oila ular uchun hamma narsani anglatgan. Fikringa qo'shilmayman deb qo'rqaman. Mening eski oshnam. Grazie. Ammo seni... Men ukamni dafn marosimiga taklif qilishmadi. Ha, ammo bu anglashilmovchilik. Buni bir amallab hal qilamiz. Robert Buffalo Bob Huntington, men ukam va mening jigarim meni tunadi. Meni merosimni o'g'irladi. Meni sevgimni va umrimning so'nggi 50 yilini. Ha, men o'zimga haqqoniy, tegishli... tegishli bo'lgan narsa uchun keldim va bu eng xavfli 3.5 ta bosqinchi tomonidan menga berilgan hukmronlikdan foydalangan holda bu sirkni o'zimniki deb e'lon qilajakman. Nima? Voy, qanday hadis chiqdi? Shu jumladan u yashirgan sirk jonivorlarining sirini sen uni o'zing bilan qabrga olib ketmoqchimiding, ukajon? Bu amri mahol. Yo'q. Yo'q. Qanday hadis chiqdi? Samson Jala, Elze Armani bu ovsarlarni bahridan notinglar. Armani uni halokatli hujumiga munosib bo'lgan raqibini izlab atrofni qarayapti. Xo'sh. Ha? Anu yerga chiqishimiz kerakmi? Ha, aynan. Yur. Biz hech qayerga bormaymiz. Bormoqchi yashaymiz. Sen oilangda hatto xotirlash marosimi ham bu sirk bilan. Kundalik hayotni xilma-xilligi bu ularning ishi. Yodingda tur. Hey, bu axir... Hey, kichikcha, mishikcha. Hey, qariya, nima olib kelding? Bu nima? Xo'sh,
Mayli, rahmat, og'ayni. Bir marta yashaymi? Ko'rishguncha. Sirli kutucha Armani qiziqib qoldi. Hoy bosqil, uni ortidan quvla. Bu qutining ichidagilar ukamning jonivorlarini sirni ochishi mumkin. Buni qarang, Armanini boqimandasi to'g'ri fikrlashni boshlabdimi? Men boqimandang emasman. Aksincha, sen meni boqimandamsan. Ha, aytdim, boqimandam. O'z ishim bilan shug'ullan bo'lmasa bo'shataman vaysaqqa, ahmoq. O'z boqimandasidan do'stona maslahat eshitgach, bizni jasur qahramon qurbonni ta'qib qilish uchun yo'lga tushadi. Ha, ov boshlandi. Ehtiyot bo'linglar. Nomi bilan pizza. Tamidan rostdan ham pizza o'xshaydi. Dog'lar ham yo'q, xichoqlar ham. Qo'yil, meni tiladim. Janobli. Hali ham sizni miyangizdan jirkanch g'oyalaringizni yopishqoq bo'laklarini qazib chiqayapti. Bu yerda meni aybim yo'q, biroq u yerda kimdir aylantirib qo'ygan. Men Janobli'ni kalta ishtonda tasavvur qilib yubordim. Arzimaydi. Hali shoshmay tur. Mana ko'rasan, bu sanoat chinakam inqilob bo'ladi. Bu yutuq bo'ladi. O'ylashimcha, janob Budlinning daromadi 1000 karra ortadi. Ming karra emish, qanday maqona so'zni o'ylab topding? Umuman, karra nima degani o'zi? Bu mumkin emas. Bu mening butun hayotimni o'zgartiradi. Men yana bir partiya tayyorlayman va uni janob Budliga tatib ko'rish uchun beraman. Asosiysi menda jur'at yetsa bo'lgan. Hatto umid ham qilma. Sen chirigan va mijg'ovsan. Buni hali ko'ramiz. Ha, buni hali ko'ramiz. Bu mening so'zlarim. Bu mening so'zlarim. Mayli, kechroq gaplashamiz biroq. Kechroq gaplashamiz biroq. U meni g'azabimni qo'zg'atyapti. Bu katta sasigan. Bir soniya. Hozir. O'z ishimni sevamanda. Xo'sh, qutida nima bor ekan? Xo'sh. Bu g'alati nima ekan? Hayvonlar ko'rinishidagi pechenye. Pechenye. Yo'q. Senga yoqmaydi. Kichkintoy, u necha yillik ekanini bilmayman. Nima bo'pti? Gap shundaki, eski pechenyelardan sen haqiqiy maxluqqa aylanasan qolasan. Onang tasdiqlaydi buni. Shunday. Bu fakt. Yeysan va maxluq pechenyega aylanasan. Aylanmayman. Qo'yil. Buni qara. Bu qanday yoqimli. Men buni biz sen bilan tanishgan yoz faslida chizgan edim. Uni qanday chizganing yodimda. Keyin menga ko'rsatganding. Chiroyliroq chizganimga ishonchim komil edi. Ha. Mana qara, bu sen bo'lsang kerak, qara. Qo'qona turmak bilan. Bu qoynoqoy menman. Bu esa bizning Chesterfieldni biroz ozg'inroq versiyasi. O'q odam, usiz bo'larmi-da? Bu esa Bob amaki va Taliq xola. Biz hammamiz birga edik. Ha. Maymunchani qani ochdi? Hoy, men pechenyani bermayman, Mikoy. Ular juda ham bemaza. To'g'ri aytdimmi? Nima deysan? Ha, juda. Meni qornim ochdi. Buni qorni ochdi, nimadir qilish kerak endi. Mashinada nimadir bormi bilmayman. Yaxshi, ko'ramiz nimadir bormi-kun. Hozir. Hozir. Bu yer bo'lmasa. Agar tagini qarasak-cha. Hozir qaraymiz. Tagini qidirib ko'r. Do'konchani ko'ryapsanmi? Do'koncha. Do'koncha. Bananchalar. Apples and bananas, boom, boom. I love to eat apples and bananas. Nima? Bu qanday bo'lishi mumkin? O'chirganimni eslayman. Sen uni o'chirmagansan. Bu Pinkley-ku. Bu muhimmas. Bordi-yu muhim bo'lsa-chi? Shunday bo'lsa-chi? Mayli. Katta rahmat. Ammo men baribir javob bergan bo'lardim. Xo'sh, qani ketdik, maymuncha? Pinkley, xo'sh, nima gap? Menda aql bovar qilmas. Nima, hammasi shunchalik yaxshi ketyaptimi? Shunday bo'lsa edi. Aql bovar qilmaydi. Bu bo'lishi mumkin emas. Men smufti ko'kmas.
Kumkuk, lekin hali tonku. Umuman qanday qilib bunday bo'lishi mumkin? O'ylashimcha bu Brokning ishi, ammo u Vudlini sevimli odam. Endi nima bo'ladi? Sen axir texnik dahosan. Bingley, men bilmayman. Biror bir tuzoq tayyorla, uni bexosdan tutib ol. Lekin u meni nima qilsam ham bu yerga suqilib kirishga jur'at etyapti. U xuddi ninzadek. U ninzadek? Katta badboy, shirilgan ninza. Badboy ninza. Biz bitta Brok haqida gapiryapmizmi? U shunchaki miyasiz tovuq-ku. U ahmoq, u ovsar va eng haqiqiy tentak va umuman jinnani o'zgarasa. Jinni. Voy! Nima? Uni kim dedi? Oy, ketishimiz kerak axir. Men baxmavoyman. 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 Voy, chiqqan. O'tiraman. Meni sukkang bilan o'tirishib olsin. Bo'ldi. Mana senga. Mana. Urma meni. Dashing. Yo'q, men sichqon emasman, ovman axir. Tushun. Bu nima bu? Bu sichqon. Dadam baxmavoy. Rahmat, mittivoy. Ovman. Ha. Kechir, senga aytishga urindim. U gapirarkan. Buni barmoq desa bo'ladi. Sen qanday qilib? Bilmayman. Men shunchaki o'tirib. Amaki senga qoldirgan pechenye yotganmiding? Keyin men haligi og'mohonga aylandim. Yo'q, dahshat. Yo'q, dahshat. Yo'q. Endi meni poyabzardan chiqqan qutida ko'mishadi. Qana. Qara. Owen. Yodingda tut. Aslo pechenyeni ye ko'rma. Oldindan xabar berganingiz uchun katta rahmat. Zo'r. Shoshma, shoshma. Chesterfield bilan gaplashmaguningcha u senga hammasini tushuntirib beradi. Nima? Amaking Bob. Mahkamroq o'tiring. Zudlik bilan sirkka boramiz. Armani sirk jonivorlarining sirini ochdi. Ha. Qayer sirkka boramiz? Necha marta to'siq o'rnatish mumkin o'zi, a? Armani uzum emas. Uni shunchaki ezg'lab tashlay olmaysiz. Olg'a! Mana, nega doim shoshganda yo'lingda ulkan mashina paydo bo'ladi? Haqiqatda. Nima? Hozir jiddiy aytdim. Ha, men hozir jiddiy aytdim. Shunday deb bo'lmasam. Bo'lmagan gap. Bo'lmagan gap emas. Kim bilan tez-tez shunday bo'ladimi? Oho! Bu 100%lik qoida. Nashora, agar sen shunday deb o'ylar ekansan. Bo'lmasam-chi? Men chindan ham shunday deb o'ylayman. Shunday deb o'ylaysan. Alo. Yechim. Nima? Kim bu? Aka, ukaini jonivorlarni siri shundaki, o'g'sar, nima deyken? Gapir. Pechenye sirri. Nima deb qaldirayapsan? Baqlajon sifat detay. Qanday qilib qandaydir pechenye bo'lishi mumkin? Sehr qo'shilgan, aka. Sehr? Sehr? Hoziroq Pascal. Esmeralda. Menga o'sha pechenyeni olib kel, Armani. Uni qanday bo'lmasin olib kel. Men shoshayapman. Senga kim guvohnoma bergan? Voy, nega doim shoshayotganingda qarshingdan ulkan bir qo'pol bir mashina ketayotgan bo'ladi-ya. Voy. Mening yulduzli onlarim. Superman, mushketor, fikrlovchi, Kazabanga. Uy, yo! Tirbandilarni yengib o'tib, u xuddi bir guttek yuqoriga ko'tariladim. U yengilgina qo'nadim. Oppa, uyni ichiga. Ye, bu nima? Nega Armani uyni ichida? Nega unda? Can't even explain that.
Vay kaktuslar! Vay! Buna kaktusun xonaga ega bo'lish uchun qanday olg'ir bo'lish kerak, ha? Hey! Hey! Eshitsanmi, to'xta? Assalom. Erkak kishi gapirganda to'xta. Bunga nima kerak? Menga shunday tuyuldimi yoki u xotirlash marosimida bo'lganmidi? Aniq, bu Garatsu amakining odamlaridan. Shoshma, axir u meni qanday qilib og'moxonga aylanganini ko'rdi. Qandaydir g'alatiroq ekan, balki politsiyani chaqirarmiz. Ah, yo'q, to'xta. Yaxshiroq fikr bor. Yo'q, yaxshi fikr. Kerak emas. Va'da beraman, senga yoqadi bu. Odatda seni g'oyalaring yaxshilikka olib kelmaydi. Hozir, hozir. Hech qachon. Ha, mana u. Hech kim marmanidan qochib qutulolmaydi. Xo'p, tezlikni to'plaginda yukxonani orqa eshigini och. Eshityapsanmi? Yukxonanim yoki eshigimi? Yukxona eshigi. Men seni tushunmayapman. Katta eshikni, katta eshikni. Chap tarafdagi tugma. 1 2 3 qani bo'l. Voy, ona jonim. Voy! Voy yulduzli onlarim. Buni ko'rdingmi? Buni ko'rdingmi? Sen o'zingni ko'rdingmi? Ha, zo'r fikr bu. Yo'q, bu zo'r emas. Ha, bu paxmon koptodan yaxshiroq. Aqldan ozish mumkin. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sekroq, qo'ysin. Ko'z olib qorong'ilashyapti. Quyoshim, dadang nimadandir nafas olish kerak-ku axir. Dadang nafas ola olmayapti, kichkintoy. Kimdir ovqatdan avvalishga ulgurganga o'xshaydi. Hoş paxmoq voy, yana odamga aylanishni istaysanmi? Bir marta yashaymiz. Ha, qo'yil. Bir marta yashaymiz. U yerda nima izlayapsan? Hozir ko'rasan deyapman-ku. Shu yerda bo'lish kerak edi. Uni doim sevgini, Wi-Fi'ni yoki ikkinchi poypayponi topishdek qiyin. Ha, mana. Bir daqiqa. Nima? Bu menmi hali? Nima? Tor jinsidami? Tor jinsidami? Tor jinsi? Haqiqatan bu sen. Har safar sen pechenye yeganingda qutida seni pechenyang paydo bo'ladi. Qaytish uchun uni yesang bas. Kilgili, ha? Men o'zim yishim kerak emas. Qarang, men qaddi baland bo'lmagan va aqli past bo'lgan ovman. Hey! Mijg'o bo'lma, otdan yo hazildan miriqib kul. Chunali, lekin hammasi qanday uyushtirilgan? Lolining tavqi la'nati sehr qo'shilgan mo'jizaviy un. Kim biladi, bu sehr. U doim qutichani to'ldiradi. Mayli, demak, o'zimni pechenye shaklimni olaman. Va to'g'ri og'zingga solasan. Hey, bu meku. Bilmayman, yaxshilik kami yo'q, seni holingda aniq. Menimcha yo'q. Bilasanmi, bu yomon bo'ldi. It's not that kind of moment. Bu qizchani qimmatli narsangdek asrab avaylagin. Garatsiya making bunga to'ymas qo'llarini cho'zish uchun hamma narsaga boradi, bilib qo'y. Xonimlar va janoblar, yaqinroq keling. Olov purkagich Edamga bir qarang. U ajoyib. Bu nima qilganing? Hali, hali hech qachon ishlar bunchalik yomon ketmagandim. Mana Armani xamoldingizga qaytib keldi. Ulovini joyiga qo'yishni hali ham o'rganmading. Sendan nimani shidi kelyapti? Xo'sh, qani u? Sen menga o'sha pechenyeni olib keldingmi yoki yo'qmi? Albatta. Ajoyib. Olib kelmadim. Mario, meniki bo'lishi mumkin bo'lgan narsadan ikki qadam naridaman. Oddiy odamga, mening ukamga tekkan inomdan qanday yo'qotish? U meniki bo'lganida qancha ishlarni amalga oshirgan bo'lardim.
hammasi boshqacha bo'lardi. Mening butun hayotim ham Bobni doim hamma yaxshi ko'rgan. U hamma uchun eng yaxshi do'st bo'lgan. U deyarli mendek edi. Ha, orqa bo'yini og'rig'i edi. U shon-shuhratni, pullarni, hatto qizni tortib oldi. Shaftalidek shirin. Shirin bol. U barcha sehrni sovurdi. U meni aqldan ozdiradi. Bu hikoyani o'tmishda qoldirishga harakat qildim. Xudo ko'rib turibdi, men urindim, qoldirdim. Bu menga dard bo'ldi. Men azob chekishga majburman. Meniki bo'lishi mumkin bo'lgan narsa meniki bo'lishi kerak. Mukofot menga tegishi kerak. Meni ilmiy darajamda ularning ishlariga tushunmayman. Meniki bo'lishi mumkin bo'lgan narsa meniki bo'lishi kerak. Ahmoqlik fikrimga qo'shil. Hayvonlar instinkti menda, pechenyalarni esa u oldi. Ammo meniki bo'lishi kerak. Hammasi meniki bo'lishi kerak. Shon-shuhrat, boylik va yana shon-shuhrat. Men Elvisdek mashhur bo'lardim va qiroldek badavlat bo'lardim. Sen meni boqimandam, rolling judayam sharafli bilib qo'y. Ovsar, ayni paytda bu yerda boqimanda. Sensan, kim bor? Armani boqimanda deb 141 marta aytdi. Men kino yulduzlarini taklif qilgan bo'lardim. Mehmonxonani sotib olgan bo'lardim. Shuningdek, samolyot ham. Yermulik ham. Oltin avtoulovlar xiyobonini. Oltin avtoulovlar xiyobonini. Yetar! Uyg'unlashmada tarqalinglar. Meniki bo'lishi mumkin bo'lgan narsa meniki bo'lishi kerak. Taqdir ham meniki bo'lishi kerak. Lekin ukam hammasini, sirkni ham bir onda tortib oldi. Meniki bo'lishi mumkin bo'lgani meniki bo'lishi kerak va munosibi doim men bo'lganman. Mening idrokim miyam men bilan, ammo u pechenyani ishga soldi. Ha! Meniki bo'lishi kerak. Qoqqan qoziqdek turma va sehrli pechenyasiz qayta kelma. Kimin ham almashdir sendan go'ng shidu furyapti. Ha, Armani boqimandasini iltimosini bajarishga tayyor. Yana bir marta qaytaraman, bu yerda sen meni boqimandamsan. Tushundingmi meni? Janob Armaniga boqimanda deb aytdi. Shunchaki menga o'sha pechenyani olib kel. Samson ketdi bu yerdan, tezroq qimirlanglar. Pullari bo'lgan tomoshabinlar bor joyga qayta. Voy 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 voy. Sams. Sams. Qariya. Qani edi Bob amakim bilan Tali xolam bizlar bilan bo'lgan deydi. Bilaman. Ular qaysidir ma'noda biz bilan. Ular shu yerda. Ha, savol tug'ildi. Bilasizlar, masxarbozlar hayratga solishni qanchalar yaxshi ko'radilar. Ha. Nima? Masxarbozlar chindan ham hayratga tushirishni yaxshi ko'rishadimi? Qani? Qarab turing. Surpriz! Bundan buyon siz eski, oxiri to'kilgan, yonib ketgan eski sirtni baxtli egasisiz. To'xta. Bu haqilga sig'maydi. Jiddiy aytyapsanmi? Atrofingga boq, nima haqda gapiryapsan o'zi? Sen nimani nazarda tutyapsan? Bilasanmi nima? Sirkka sen egalik qilishing kerak. Nima? Men sirkka egalik qilaman. Men axir masxarbozman. Men 100 metrdan olmaxonni ko'ziga suv sepa olaman. Butun bolalar avlodi bu barmoqdan tortgan. Lekin men sirkni boshqara olmayman. Nega meni boshqara oladi deb o'ylayapsan? Men kim bo'lib ishlashimni bilasanmi o'zi? U itlar pechenyasini yeyman. O'zim tushuntiraman. Men itlar pechenyasini yeyman. U itlarning har kuni menga shu haqida shikoyat qiladi. O'ylamayki, men shikoyat qilishga haqqim bor. Bir daqiqa. Sen o'zgachasan. Ammo kim buni bilardi? Xuddi hammamiz kabi. Sirksiz yashay olmaydigan o'sha yigitcha qayerga ketdi? Bilmayman. Men ulg'aydim. Sen buni butun umr orzu qilgansan. Sen otamni hayratda qoldirishni istaysan. Lekin unday bo'lmaydi. Bu
Seni orzuyin. Seni geleceğin. Bizim geleceğimiz. Bizim... Bu umuman geleceğimiz. Sirk men uchun bu Bob amakim va Tali xolam. Tushunyapsanmi? Ular esa yo'q. Sehrlar endi yo'q. Men juda afsusdaman, lekin qachonlardir bu sirkni o'zgacha qilib turgan barcha narsalar ketgan. Voy. Yaxshi, bilasanmi? Bo'lmasa men o'zim. Nima? Men otamning kompaniyasidan ketaman va bu sirkni tiklayman. O'jim, shoshma. O'zim doim tiklaganimdek. Yo'q, hech narsani bilmayman. Men qaror qildim. Nima ko'rmayapsanmi? Menda allaqachon burun bor. Men eshitmayapman. Yo'q, yo'q, vaqtmoqlik. Otang kompaniyani senga topshirmoqchi, eshityapsanmi? Mana nima muhim. Yo'q. Men butun umr bu sirkni yaxshi ko'rganman. Bilamanki, sen ham. Zoe, you just need a little time to come around. I get it. Besides, should be fun. Still can't believe she would throw her life away when she could be with Brock. Oh, Mr. Woodley, I was just seeing if the chair fit. Fine Corinthian leather that cradles your bath. So supple, so... what's the word? Disturbing? With Zoe gone to that circus, I may as well consider having you take over the company. Okay, what if we try? BA startni tekshirib ko'rsak-chi? Men bu kombinatsiyani sinab ko'rganman. Oy, bizni sinovchimiz. Woodley seni bu buxgalterlik hisobotlarini ko'rib chiqishingni istayapti. Nima? Men buxgalteriyada hech narsani tushunmayman. Umuman hech narsa nima? Which is why it's funny that he asked you to do it, right? No. Is that right? It's not funny. Does it bother you when I'm this close? Your breath is not great. Yeah. this is too close. Zobotni tuzish va kompaniyani qabrga olib borishda omad tilayman. Axir sen pand bermay tura olmaysan. Siz yoqtirganday tongga qahva. Minnatdorman sendan, Brock. Avliyolar haqqi qan kimsin? Sen haliyam hisobotlarni tugatmading. Men endigina men qulog'imgacha ishga ko'milganman. Bu unchalik oson emas. Bu unchalik oson emasmi? Sana shuni o'rgan. Voy, koordinatalar bilan logaritmik lineykani olasan, tur. Va sen ish tayyor. Sizchi?
Buni qanday bajarishni bilasizmi o'zi? Bilamanki, Zoya uyqusida ham untalgan bo'lardi, lekin u menga faqatgina seni qoldirib o'z sirkini afzal ko'rdi. O'xshadi, men uni tuzatdim. Yana menga shu safsatalar. Shunchaki tatib ko'ring. Hanjana Woodley, iltimos. Aslo, hatto o'lim qo'rquvi ostida bo'lsa ham yaxshisi Huntington ko'rsin. Menmi? Lekin bu yerda hisobotlarim bor. İltimos. Mayli. Qoyil. Bu aqlga sig'maydi. Bu aqir Margariti pizzasku. Rostdan? Ha, juda mazali. O'xshadi. Bu faqat ta'm emas. Unga nima bo'layapti? Men hammasini tuzatganman deb o'ylagandim. Ofsarlar, atrofimni faqat ofsarlar o'rab olgan. Men dadam oyim. Salom. Nega buncha kechikding? Kenziyani qachonlayam? Why so late? Max already asleep. Yeah. Sorry. Kechir. Brok meni bloklab tashladi. Ha. Bu nima? Nima? Hidmi? Bu bilmadim. Bu shirin paxtami? Balki. O'zim ham bilmayman. Men kun bo'yi sirkda bo'ldim. Yo. Sen meni sirkka jalb qilmoqchisan. Yo'q. Hit bilan. Nega deb o'ylaysan? Hit bilan. Shirin paxtani kidi bilan. Shunday qilishim kerak ekan. Chunki sen makkor yovuzsan. Shundaymi? Qo'yoshim, Makenzi seni sog'ingan. U juda ham ertaga ochilish marosimiga kelishini istaydi. Bu chindan ham uning uchun juda muhim. Yo'q, quloq sol. Men Dadajon. Salom, kichkintoy. Nega uxlamayapsan? Men qo'rqyapman. Nimadan? Mahluqlardan. Qani yur ko'raylik o'sha mahluqlarni. Xo'sh, qani o'sha mahluqlar. Qo'rqma. O'zim hal qilaman. Yo'q. Dadam bo'lmasligini xohlayman. Oy. Owen. Xayrli tong, ayiqcham. Bugun qanday kunligini bilasanmi? Sirk kuni. Siz kelasiz? Aslo o'tkazib yubormayman. Sirkka ketamiz. Sirkka. Owen. Dada, yetib keling.
Qoyil zo'y. Bu hammasi sen ishingmi? Nima desam ekan, menga kimdir yordam berdi. Mehal. Xuddi shunday men aqlligim. Dahshatli tomosha. Bu qachon tugarkin? Hali beri emas. Men jonivorlar bo'ladi bo'ylagandim. Hayvonlar qachon bo'ladi? Juda zerikarli-ku. Nimasini aytasan, yomon zerikarli. Ha, sen qaragina, xuddi sukunat bosganga o'xshaydi. Dahshat. Tomoshabinlar dahshatda. Juda dahshat emas. Hamma dahshatda. Hammasi yomon, juda yomon. Odamlarga akrobatlar qiziq emas, ularga masxaravozlar ham kerak emas. Ular xuddi buffalo bo'pti bo'lgan va uni jonivorlar bilan bo'lgan tomoshani xohlashyapti. Ha, mayli. Meni chiqisham. Tomoshadan zavqlaning. Demak, xonimlar va janoblar, diqqat qiling. Oq odam va uning taqdir zambaragining xavfli namoyishi. Pan bermagina. Bir marta yashaymiz. Va uning taqdir zambaragining taqdir zambaragining taqdirdir. Bir marta yashayman. Oy, xudoy. Bas qiling, uni ustidan kula ko'rmang. Ancha chidash mumkin. Jonivorlar qani? Nazaroyim, jonivorlar qayerda? Ha, hayvonlar qayerda? Jonivorlar qani? Hayvonlar qayerda? Yo'q. Bu falokat. Men biror nima qilishim kerak. Ammo nima? Dadajon. Jonivorlar? Yo, mitovoy. Men axir sirk artisti emasman. Men unday qila olmayman. Qani jonivorlar, dadajon? Hayvonlar qani? Hayvonlar qayerda? Hayvonlar qani? Jonivorlar qayerda? Yugring, yugring. Arenaga chiqing. Akrobatlar qani? Men akrobatlarim qani? Biz sharmandalikdan qo'rqyapmiz. Chiqinglar tezroq, tezroq, tezroq. Chesterfield. Ha? O'yin, nega sahna ortiga kelding? Ha, yordam qo'lin cho'zishga qaror qildim. Yo'q, tuyoqni. Qana, yer, nega yosh bolaga o'xshaysan? Yer. Ani xavfsizmi? 100%. Unday deb bo'lmaydi-da, qara, dahshatku. Haftasiga 10 martadan sakradi-da. Bunisi nima? Bu nima? O'sha yerga sakrashim kerakmi? Ha. Bu axir akvariumku. Tinchlan, ot. Kechirasan, lekin men sakramayman. May bo'laman. Nega endi? Tortish kuchi bilan yarim tonna vaznini sekundiga 70 metrga ko'paytirsak bizda hosil bo'ladi. Mayli, sovg'ani ol. Bu nima? Bilmayman, farrelmidi, lososmidi. Zo'r. Oltin baliqcha ham muhim emas. Agar qovrilsa hammasi to'yimli. Mendan nima istaysan? Oyi, dadamni ahvoli yaxshi bo'ladi? Nima? Albatta, u bilan hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat qo'rqinchli ko'rinadi xolos. Xonimlar va janoblar, siz buni kutgandingiz va shukun keldi. Bajonidil buffalo bobning g'aroyib jonivorlari qaytgani haqida e'lon qilaman. Hozir esa moy chechak. Moy chechak? Bu atni nomi shunaqa edi. Dursiro nom o'ylab topsangiz bo'lmasmi? Masalan, Arjaka, Arjaka. Yo'q. Mayli. Yaxshi bo'ldi, yetar. Moy chechak bo'la qolaman, bo'ldi. Ha? Demak, moy chechak 30 metr balandlikdan akvariumga sakrashni amalga oshiradi. Bilasanmi? Bu hammasi menga Chapra, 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 chapra. Yer ora, ora, ora. Men tomonga o'nga. Voy. Kim bu? Bu Armani. Ular yana shunday qilishdi. Nimalar deyapsan, arisifat? Boqimanda. Men senga boqimanda emasman. Xo'sh, do'stlar.
Xo'sh, do'stlar, shuning bilan bizning tomoshamiz nihoyasiga yetdi. Keyingi haftada yana kelinglar. Iltimos, o'zingizni tinch tuting, bo'lmasa o'lasiz. Bajahl Bengal yo'lbarsi yer sayyorasidagi eng dahshatli yirtqich jonivorlardan biri. Uni ustaradek o'tkir tishlari osonlik bilan bo'yinni uzib oladi va suyaklarni ham bemalol hazm qiladi. Toshqating va qimirlamang qadrli do'stlar, afta yirtqich maxluq o'z qo'ljasini tanlaganga o'xshaydi. Oshmasin. Hey, salom Mittivoy. Salom dada. Zavqlanishga tayyormisan? Voy, bu nimasi? Qizaloq zig'irchi ham qo'rqmayapti. Oh, bajahl yirtqichni qo'lga o'rgatdi. Qoyil! Yashavor! Qaryolbars olg'a! Xonimlar va janoblar, kichik Mackenzi Huntington sirk qirolichasi. Zor tomosha ko'rsatdinglar. Zoy, sensiz hech narsa bo'lmasdi. Azizim, sen haq ekansan. Nima? Sen haq ekansan. Nima? Men noto'g'ri eshitdim shekilli. Sen haq ekansan. Qani yana bir marta qaytarchi? Sen, ha, tushundim. Barakala. Dada, yana aylanamizmi? Ha. Agar istasang. Sen nimadir demoqchimisan? Xohlaymanki. Men ertaga birinchi navbatda pechenye fabrikasidan bo'shayman. Chunki mening uyim bu yerda. Mening oilam ham bu yerda. Hakingtonlar oilasi arenaga qaytadi. Ona eshitdinglar, yana xizmatda. Akrobatlar kiyimingizda ko'proq jilo bo'lsin. Masxarabozlar boshmoqlaringizni shunday yaltiratib artingki, undan o'zimni qizil burnimni ko'ray. Xo'p, o'qadam. Bir marta yashaymiz. Chekiladigan va kesadigan narsalardan uzoqroq tur. Bir marta yashay. Ishga kirishar mani undan pechenyeni olib qo'y. U fabrikadan qaytishda yolg'iz o'zi bo'ladi. Himoyasiz va nochor. Qani ishga kirish. Sen ketyapsanmi? Unday qila olmaysan. Axir molni kim tatib ko'radi, a? Balki broktor. Sen hammasini iltiza bilan yo'q qilding. Sen shunda ham qizimni olib ketding. Endi u qayerdadir masxaravas kiyimida raqs tushib yuribdi. Obbo. Yoki ot kiyimidami? Biz o'z sirkimizda odamlarni xursand qilamiz. Biz ularga quvonch taqdim etamiz. Quloq soling. Zoy bu yerdan 10 daqiqalik yerda. Siz istagan paytingiz kirib o'chingiz mumkin. Men sirkkami? Borar ekanmanmi? Har holda Zoy va Kenzi xursand bo'lardi. O'z oilang haqida o'yla. Men aynan ular haqida o'ylayapman. Barchasi haqida. Qo'yal. Qanchalik qo'rqinchli bo'ldi-ya. Qanday xursandman. Oh, qanday xursandman. O'zi shundan sirkka qochding. Men ketishini bilardim. Ovsar ekaning shundoq ko'rinib turibdi. Ha, mayli. Mana hoy barcha shimlaring titilib ketgan bo'lsa kerak. Sen haqsan, hamma shunday. Bu jirkancha. Kechirasan, senga omad tilayman. Pichangalar. Ey, yo, qani ozgina yeyman, qarshi emasmisan? Yo. Nosol. Qara, maymuncha. Yo. Versencha. Huntington, men shunchaki maymunlik qilyapman, maymuncha. Maymuncha. Voy, maymun. Obba. Voy. Men maymunman. Meni jihatdan sen orqang ko'k rangda, demak sen mandrinsan. Yo, yoki unday emasmi? Men. Men bo
بابویم من توته بابویم توته براک اینه ارخم کرده بایا یا یا وای گاتل گام بابوین بابوین یا پروچ بابوین وای یا پروچ منی پیچنیلارمی قایتار یا پروچر انا بولدا ایه تر اومدسیز اورونیشلارم بو سفر پیچنیلارم اعلی درجهده چیقیش کیرک بابوین منی نیما قیلیب قویدین قایتیکتا یا پروچ بابوین Ay Xudayım. Bu senin münasib bo'lganing, Brok. Ay, gapiruvchi sher. Hozir yo'q. Oy, oy, men tiqilib qoldim. Tiqilib qoldim. Yo'q, men. Qutqari. Qutqari. Yordam. Olur, olur, olur. Oy, maymun, qarachi. Oy, men urilyapman. Yo, yo, voy. Qarachi, qo'rqoq. Nima qilganingiz? Men hozirgina sozlab qo'ygandim. Voy, isso, isso, isso. Voy, kuydum, kuydum. Voy, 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 kuydum, kuydum, kuydum. Pechenyamni ber. Ova? Ha, bu qo'pol uchun kechar. Lekin nima? Brok pechenyani o'g'irlab ketdi va yeb qo'ydi. Keyin bunga aylanib qoldi. Nima? Keyinroq hammasini tushuntiraman. Odamlarni jonivorlarga aylantiradigan pechenye? Men ko'ktalli bo'lishni xohlamayman. Agar qutichani qaytarsang, odam bo'lishni yordam beraman. Senga qutichi emas, olmaning qo'qisi. Terra, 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 marmani qurbonini oldiga olt eshikdan boryapti. Ana endi u lavashni umid bilan g'alaba qayrasiga botirishga tayyor. Voy! Babayin! Nima sir tutasiz bu maymun uxlashni istaydi. Uxlashni. Voy, men kutganimdan mazali bo'lib chiqdi-ku. Hech kim hech qachon bera olmaydigan Armanining g'alabasi. Ha, qoyil man o'zimga. Ha, sher! А? Ашинамо. Армани қайтып келді. Маймун билан сурат. Бу мені жаным ба? Албатта. А, жойып. Bu seni jiyaning emas. Agar bu meni jiyanim bo'lmasa, men uni nima qilaman? Uchqur bosh ovsar. Ha? Nima? Mana. Bu faqat bo'laklar-ku, jingalak soch ahmoq. Bo'lmaydi, to'xtachi. Ikkinchi qo'lida nima bor ekan? Qiziq. Qanday jur'at qildi? Uning uchun nimalar qilmagandim. Qanday qilib Zoyiga bu sirkchiga tegishiga rozilik berdim-a? Biroq bu boshqa gap. Mana bu tadbirkor yigit. Aytgancha, qani u? Biroq! Nima sen kli, brin kli, ban kli mi-da? Sen nima kerak o'zi? Brokni ko'rdingmi? Yo'q, men o'sha atrofdadir. Men xohlagandimki. Brok. Brok. Qayerlarda yuribdi Brok? Brok. Janob Vudi. Ha? Men sizga muhim bir narsani aytgani keldim va meni tinglashingizni talab qilaman. Talab qilasan? Ha? Talab qilaman. Kursinga o'tirganda jim bo'l. Meni yaxshilab eshit. Shirin tushlar ko'r. Kechirasan, qo'rqib bordim. Sen meni yurak xurujiga duchor qilding deding. Kechirasan, sovuq nusxa. O'zingga aylanganda fabrikada hamma narsa qanday kechganini gapirgan. Voy, ha. Sen ishda ketding. Ha, men endi u yerda aniq ishlamayman. Men seni faxrlanaman. Rahmat. Shunchalik baxtli bo'lamizki. Ammo nima?
Men pechenyamni yo'qotdim. Nima? Yo'qotding? U shu qutichada bo'lish kerak. Men 100 marta qidirdim. U yerda. U yerda yo'q. Ma'ol. Nima yo'q bu? Shunchaki pechenye juda ko'p ye. Biz uni topamiz. Tezroq bo'la qol. Qani. Yana. Pechenye kechqacha tugamaydi. Yana urinib ko'ramiz. Yo'q. Tezroq ye. Tezroq ye. Tezroq ye. Tezroq ye. Bo'la qol. Yo'q, zoy, zoy. Bo'ldi, bo'ldi, to'xta. Menga qara. Qutichada cheksiz pechenyelar paydo bo'laveradi. Faqat odamniki emas. Bundaydan bitta edi. U endi yo'q, zoy. Yo'q. Yo'q. Yo'q, men bu bilan tasnim bo'lmayman. Seni qaytarib insonga aylantirishning biror usuli bo'lishi kerak. Zoyi. Ungacha esa bo'sh kelma. Biz undan battarini ham uddalaganmiz. Biz buni ham uddalaymiz. I must walk down the ladders past the black cat. Broken on my mirrors cause my luck's so bad. Been rubbing on a rabbit foot, knocking on wood. Hanging up horseshoes, trying to be good. I know it can't last forever. Right now it seems like it'll never release me. It's just one of those days, one of those days, one of those days. I could fly like a bird from the hills to the sea, but there's only one place that I want to be. Could be as wise as an elephant, strong as a bear, but if I can't hold you, well then I really don't care. I'm not a superstitious man. Please, please, please. It's hanging heavy on my head. Release me. It's just one of those days. One of those days. I just one of those days. One of those days. I just one of those days. One of those days. One of those. Haqiqat yana meni oldimga keladi. Haqiqat yana oldim. Nima bo'ldi? Ey, nega g'amginsan? Nima bemaza banan yedingmi? Nima balo? Yo'q. Shunchaki. Quloq sol, oshna. Tushunaman. 2 hafta oson o'tmadi. O'z insoniylik qiyofangni unutding. 100 marta ko'proq soqol olishni ham senga hech qayerda joy yo'q. Hamma sendan taskin berishing chekimas. Men tugatmadim. Senga hech qayerda joy yo'q. Hamma sendan yuzoqda, ammo hammasi sendek dahshatli emas. Zoya ikkingiz bu sirkga yangi hayot baxsh etdingiz. Sizlar nafaqat sirk oilasini ta'minladingiz, balki boshqa ko'plab oilalarni ham. Ular 3 baravar qimmatga sotib olingan shirin paxtani chaynab turib kulishadi. Bo'sh kelma, bu ko'p narsani anglatadi. Ko'nglingni cho'ktirma, yigit. Sen odamlarga quvonch ulashasan. Bu ko'p qimmatga ega. Hamma biladi, masxarabozlar foydasiz yolg'onchilar. Garatsio, sen bu yerda men gaplashgani keldim, jiyan. Lekin uzoq emas. Ko'p vaqtingni olmayman. Aytgancha, bu Flabobning hayratlanarli va ajoyib jonivorlar sirkining tantanavor qaytishi haqida ukamning nomini qoldirganingiz juda g'alati. Bu axir uning sirki bo'lgan. Nima uchun kelding, Garatsio? Men taklif qilmoqchiman. Menga senga hech narsa kerak emas, Garatsio. Men senga inson qiyofasini qaytarishim mumkin. Xo'sh. Nima? Bu o'sham? O'sha. Mening pechenyam ko'p berdik. Uni sinishini istamasan, to'g'rimi? Yo'q, o'tiraman. Mayli, gapir, mendan nima istaysan? Faqatgina menga haqqoniy tegishli bo'lgan narsani, shon-shuhratni, pullarni va bu sirkni. Nima?
Men o'z pechenyemni olganimda. Sen uni ham olib ketasan. Bo'lmasam, chaqir bu sirk pechenyasiz hech narsa emas. Men ilojim yo'q. Ikkinchi bor takrorlab o'tirmayman. Bosh tortsang, men bu shaklni shakarga aylantirib yuboraman. Inson bo'lish. Oilang haqida o'yla, Owen. Oilam haqida? Ha, oilang haqida. Ular nima istagan bo'lardi? Mening ularga otasini va erini o'rnida irkit maymunni ko'rish yoqimli bo'larmikin? Mening oila. Ha, sen oilang. Xo'sh kelishdikmi? Yo'q. Ajoyib, to'xta. Nima? Yo'q, nima aqldan ozdingmi? Umring oxirigacha maxluq bo'lib qolishni istaysan? Bilasan nima? Agar bu mening butun oilam birga bo'lishi mumkinligini anglatsa, unda xohlayman. Nima? Keyin ha, men oilamni birga bo'lishga imkon beradigan har qanday hayvon bo'laman kerak bo'lsa. Gorilla bo'laman, ot bo'laman yoki karkidon bo'laman. Tushundingmi? Men Bobga o'xshab chiqishini taxmin qilgan edim. Aftidan yomonlik bilan hal qilishga to'g'ri keladi endi. Nima? Nima bo'lyapti? Ma'lum bo'lishicha, istalgan hayvonning xususiyatlarini olish uchun hayvon shaklidagi barcha pechenyalarni yeyish shart emas. Yo'q, yo'q. Hey, bu Amerika. Endi yo'q. Yo'q. Ishlarimizni tugatishimiz kerak, nima deysan? Oxir-oqibat kelishuv bu kelishuv. Men esa 400 kilolik gorilla bilan muomala qilishni xohlamayman. Ha. Yaxshisi nochor himoyasi sen bilan muomala qilgan yaxshiroq. Boshqarish bu yerda nima shovqin? Garatsu. Ha, Owen. Sen yana o'zingga aylanding. Diqqat bilan eshiting. Janglorlar, akrobatlar, ishchi maskarabozlar, ulardan ko'nglim behuzur bo'ladi-da. Ha, men bu sirkda rahbarlik o'rni almashgani haqida tantanavor ravishda e'lon qilaman. Sizlarni xabardor qilamanki, hammangiz ishdan bo'shatildingiz. Bir marta yashaymiz. Barakalla o'q odam. Hammangiz pechenyadan yuting. Yo'q, hammangiz joyingizda turing. Bor yo'g'i shumi? Ey, kalta kesak, o'rgan. Kechirasiz, uzr, ma'zur. Nega meni bu yoqqa olib kelding? A, tushunmayapman. Siz buni ko'rdingizmi? Ana ulkan o'rtak buni hozirgina quyonma toshbaqani boblab ketdi. Durdona tomosha bo'ldi. Ajoyib, shunday emasmi? Garatsio, men oldim. Voy! Oye! Ha-ha! Pürkek iç. Kaçın kungildan. Clown.
ushlab turibman? Yo'q, men seni ushlab turibman. Kechirasan, Karatso, ignada ushlagandekmi? Uzroq ayna. Yo'q! Ah! Ahmoqlar! O'zingizga bir qarang, begemotlar, maymunlar, jirafalar. Sizlar misli ko'rilmagan biror narsa yaratish uchun juda achinarlisiz. Sizlar faqat o'zingizni ko'rsatishni bilasiz. Ha. Ammo men bu pechenyelar bilan dunyoni zabt etaman. Ko'rib qo'ying, men Garatsio, jonivorlar qiroliman. Men bittaman. Menga tegishlisiz, hammangiz. Men bittaman, bitta. Garatsio, aka, kerak emas. Nima deding? Iltimos, Garatsio. Bobam aka? Robert. Ahmoqlikni bas qil. Tali. Ammo men sizlarni halok bo'lgansiz deb o'ylagandim. Biz halok bo'lmaganmiz. Lekin endi insonga aylana olmaymiz. Seni uyushtirgan yong'inda Tali ikkimizni pechenyamiz. Men buni istamagandim. Bilaman. Endi qo'y, o'tmish o'tmishda qolsin. Atrofga qara. Sen chindan ham senga shunday qarashlarni istaysanmi? Chindan ham hayotingni shunday yashab o'tmoqchimisan? Maxluq bo'libmi? Singan chol bo'lgandan ko'ra shunday bo'lgani yaxshi, Robert. Yoki it bo'lgandan ko'ra qo'shilmaysanmi? Menimcha, Garatsio aka, sen bundan yuqoriroqdasan. Demak, sen ahmoqsan. Yo'q! O'q odam, zambarakning ichiga kir. Bir marta yashaymiz. Ana shunday. Men ishora berishim bilan uni yeb qo'yasan. Bir marta yashaymiz. Tayyormisan? Bir marta yashaymiz. O'q odam. O'q odam bo'la qol. Yo'q. O'q ayyor pechenye. Voy. Yo'q. Kezi yok. Ay. Ushladım. Mushuk hala. Salam yere yokum taymay mucamma Kenzi. Bunga chek qo'yish vaqt keldi. Nahotki ko'rmayapsan. Seni pechenyelaringda sen yoqtirgan va qadrlaydigan narsalaringdan hech narsa yo'q. Sen tamomsan. Sen bekorga chiraniyapsan. Seni qo'lingdan kelmaydi. Owen. Mackenzie. Mackenzie yo'q. Yo'q.
Zoy, qara. Zoy. Qayerda topsam ekan? Topdim. Zoy! Oilamni tinch qo'y. Chesterfield. Bola qol. Yo'q. Yo'q. Yo'q la'nata. Yo'q. Men Garatso P. Huntingtonman. Siz menga bas kela olmaysiz. Men hammangizdan o'ch olaman. G'alaba meniki bo'ladi. Meniki bo'ldi. Voy. Hey, nima qilyapsan? Hoziroq meni qo'yib yubor. Sen yasama, odam. Men achchiq g'am chekkanimda haqiqat yana menga keladi. Muhabbatni umuman anglamagandan ko'ra uni yo'qotmoq yaxshiroqdir. Men bunga amin bo'ldim. Bir marta yashaymiz. Bir marta yashaymiz. Bir marta yashaymiz. Qo'yi. Endi bunday tomoshadan qanday chiqib keta olamiz? Endi menimcha kech qanday. Armani, nima bo'ladi aka? Nima Armani? O'zimga aylanishni istayman. Kel tushuntirib beray. Sizlar singan pechenyani kemirib tashladingiz. Demak, sizning pecheningiz ham singan. Tushunarlimi? Tushunarli emasmi? Kimni kimligini tushunish uchun vaqt kerak. Bo'lmasa uni qo'lini, uni oyog'ini va o'zingni taniyni olasan. Mitti tanichalar. Hammasi tugadi. Ha, mayli. Jim ketsang uzoqqa borasan uka. Armani kutadim. Qanday xatingiz chiqdi? Meni kimligimni bilasizmi, bilasizmi? Meni qo'yib yuboring, iltimos. Qo'yib yuboring. Oh, I've missed those lips. Biz uddaladik, Zoy. Uddaladik. Men juda istardimki. Nima dadam, azizam? Dada. Men siz ikkingiz u yerda nimalar uyushtirganingizni ko'rdim. Sizni qahramonligingizni, haqiqiy ehtirosni turli jonivorga aylanish bilan ko'rsatgan fokusingiz juda ham ajoyib. O'yin. Senga shunday munosabatda bo'lib nohaqlik qilgan ekanman. Sen o'sar emas, balki tamoman buning aksisan. Sen esa Zoyi g'aroyib ayolsan. Albatta men buni doim bilgan. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Salom, maymunchaam. Ajoyib tomosha ko'rsatding-da. Bu quloq soling, men sirk artistiman. Rostdan. Sen yildiz bo'lasan-ku. Hayr yuzini yuvamiz. Aytgancha, haliga Binkli chindan ham sen aytgandek daho bo'lib chiqdi. Lekin u ajoyib narsa o'ylab qo'ydi. Binkli rostdan ham daho edi. Biz sizga u nimani o'ylab topganini aytamiz. Xo'sh. Muvaffaqiyatlar qalay? Hozir bilamiz. 2 daqiqa oldin sotuvga chiqdi. Nima haqida gapiryapsizlar? Yuz rangini o'zgartirgan itlar pechenyasini eslaysizmi? 2 marta poyabzal ketidan behuzur bo'lgandim. Benkli barbod bo'lgan eksperimentni ajoyib biznes g'oyaga aylantirishni o'ylab topdi-ku.
چنالی بلن قنده خواست طرف بود خاضر کورسن وای بلنر خورسن قرهی اولر قنده زاقلن شیبده قنده قلب ارکی قیترش ممکن او من شنده ها لیکن بز رکلامه ده بول احسن استرده بود مدیک کچلی چخته اما کل گری بو سینه قلیم قدردم خود یوش بالدک بز با دولت بالمز همکار همکارم همکار امینه قلیه هیچ که من اعتمگن او اینده بولش ممکن لیکن حقیق بیزنس ایمز براو اقلیگینا مکنزی سین دخت دار بار Meni Polida menga yonimni ko'rdingizmi? Albatta, juda yaxshi chiqyapti-da. Menga taliya qolam olgandim. Yaqinda u haqiqiy yulduz bo'ladi. Xuddi sendek azizim. Qoyil. Bu ofatijon Lola Malika kim bo'ldi ekan? Qirolicha. Qirolicha. Xohlasam taqdiringni aytib beraman. O'ylaymanki, men shundoq ham buni bilaman. Aytib berchi. Uzoq va baxtli hayot kechiraman. O'g'in. Sahnaga chiqish vaqti bo'ldi. Joyimizga, hamma o'z joyiga. O'yin azizim, seni chiqishing. Xonimlar va janoblar. Bu Flabobning ajoyib va g'aroyib jonivorlar sirkiga xush kelibsizlar. Qandaydir yangisimi? Qoyil. Va biroz xavflisi. Bir tomchi xavfsiz qanday hayot bo'ladi? Bu jasur kim ekan? Aftidan men. Demak, g'aroyib tomoshani ko'rishga tayyorlaninglar. Mayli. Omad tilab. Omad. Ajoyib tomoshani ko'rishga tayyorlaninglar. Azizim, butun sirkni yoqib yuborma tag'in. Jonli sehrni ko'rishga tayyorlaninglar, azizlarim. And